Osteoporoz va osteomalatsiya farqi nimada? Obunachilarim savollariga javob beraman. Osteomalatsiya bu suyak to'qimasining vitamin D tanqisligi tufayli mineral zichligini pasayishi bilan ifodalanadigan jarayon. Bunda suyak to'qimasining yumshashi kuzatiladi. Bolalarda bu kasallikni rahit deyiladi. Lekin o'tkir vitamin D tanqisligi tufayli har xil yoshdagi insonlarda osteomalatsiya uchrashi mumkin. Osteomalatsiya uchun quyidagi belgilar xos: mushaklarda kuchsizlik, bel, orqa, bo'ksa sohalarida og'riq bo'lishi, yelka va tanani yuqori qismida og'riqlar kamroq uchraydi. Chumoli o'rmalayotgandagi hissiyotlar bo'lishi va yurishda o'zgarish, ya'ni o'rdaksimon lapanglab yurish xosdir. Osteomalatsiya davolanadi. Bunda davolash uchun vitamin D ni miqdorini to'g'rilab o'lchab berilganida shu belgilar vitamin D terapiya natijasida sekin-astalik bartaraf etilib, sog'ayib ketishga erishiladi. Osteoporoz esa suyaklarning metabolik kasalligi bo'lib, bunda suyak zichligini buzilishi bilan ifodalanadi. Bunda suyakning zichligi pasayib, suyak mo'rtlashadi, noziklashadi. Hattoki arzimagan ta'sir natijasida sinuvchan bo'lib qoladi. Insonlar buni sezmay qolishlari ham mumkin. Osteomalatsiyaga qaraganda osteoporoz belgisiz kechadi. Faqat o'tkazilgan travmadan keyingina osteoporoz tashxisini aniqlash kuzatilyapti oxirgi paytlarda. Lekin revmatologlarga murojaat qilinsa, revmatolog sinishni oldini olish uchun tashxisni qo'yib va davolashni boshlaydi. Sizni qiziqtirayotgan savollar bo'lsa, kommentariylarga yozib qoldiring, javob beramiz.